So'rasang so'rab qo'y har joningdan. So'rasang so'rab qo'y har joningdan. Qo'llaringdan tutsam qoching deysana, ko'rinmay qolsam qani deysana. Qo'llaringdan tutsam qoching. Haydi oling, haydi oling. Haydi. Bo'ladi. Ana endi hamma to'ra. Ey yasanga. Zo'r bo'ldi, qani? Rahmat. Assalomu alaykum Yakkabog'. Sog'buloqqa yangi mashina muborak bo'lsin. Mana bugun Hasan Husinni to'yi. Bitta emas, ikkita mashina olib keldik bu. Muborak bo'lsin. Xabarlaringiz bor albatta, Zokirjon akamiz. Akam bulas o'yiniga ishtirok qilib, Glavniy priz mana Jitour X70 Plus'ni yutib oldilar. Tabriklaymiz. Yaxshi niyat bilan dadamga sovg'a qilaman degan. Bu oldi sotish shartnomasi. Oling. Mana bu tex pasporti. Mana bu kalitini bitta ko'taring. Muborak bo'lsin. Ikkinchi kalitni qani yangaga beraylik. Qani? Bering yangaga. Qani yanga? Muborak bo'lsin. Bu mashina muborak bo'lsin. Yaxshi kunlaringizga mening. Rahmat. Obunachilarimizga, farzandingizga tilaklaringiz bo'lsa ayting. Hurmatli sho'g'inliklar, qarindosh urug'lar. Mana haqiqat bor ekan, mana sizlar ham o'ylangizlar, yetingizlar. Mana boshimda ko'proq sizlarga nasib qilsa hamalaringizga. Ilohim. Ishongan edingizmi, yo'qmi? Ishondim. Endi ishondingizmi? Endi ishondim haqiqatan. Muborak bo'lsin bu. Yaxshi kunlaringizga mening. Biz Yakkabog'ga ko'p mashina olib kelganmiz. Yakkabog' faqat yakka qilib zo'r mashinalar yutib oladi lekin. Nasib qilsin har kun shunaqa mashinalarni olib kelaylik. Ilohim. Yangi tilaklaringiz. Rahmat sizga shu mashina olib kelganlaringizga. Dadasi sizga ham rahmat. Ishingizni rivojini bersin. Topganingizga baraka bersin. Uzoq bo'lsin. Baxtimizga sog'lik bo'lsin. Muborak bo'lsin. Bu mana Hasanni sizga berdik. Endi Husanni Andijonga olib boramiz, xudo xohlasa. Qani yana tabrikladiganlar bormi bu? Assalomu alaykum. Qani bir fikringizni ayting, qani obunachilarimizga. Mana hurmatli o'rtoqlar, men ham Rossiyaliklarda yutuqlar ko'pini eshitganman. Hali o'zimizga nasib qilgani bizlar o'g'illarimiz o'ynaydi. Nasib bo'lsa, tog'asiga qo'llab bo'lsin. Ko'p yillar mening yo'lini yaxshi kunlarga qadrdoshlariga xizmat qilsin hammasiga. Hammaga shunday mashina yutish nasib etsin. Muborak bo'lsin. Hamma ishonyapti sizlarga. Keling. Assalomu alaykum, rais bu. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Mashina muborak bo'lsin mahallaga. Ikki og'iz tilaklaringiz, o'z fikringizni obunachilarimizga ayting. Avvalambor barchaga assalomu alaykum. Tog'ajim, bugungi mashina muborak bo'lsin. Hammaga mana shunday mashinalar qutlug' bo'lsin deymiz. Mana yurtimizda, elimizdan Rossiya shahriga ketgan juda ko'plab o'g'lonlarimiz bor. Nasib bo'lsa ishlayotgan o'g'lonlarimiz baxtimizga sog' salomat bo'lsin. Lotereyada o'ynab mashina yetaver mashinalar minib yutib, mana shu akamiz doim qishlog'imizga olib bersin. Sizga ham katta rahmat olib kelgan uchun. Tog'a, yana bir bora tabriklaymiz. Mashinalar qutlug' bo'lsin. Muborak bo'lsin. Hammaga bugungi mashina muborak bo'lsin. Taqassirlar. Rahmat, rais bu. Rahmat. Keling xolajon. Keling. Men ushlab turaman. Assalomu alaykum bularlar. Mana ishonchli ekan. Hammalarga nasib qilsin. Bundan ham katta mashina yutsin. Yigitlarning ham omadini bersin. ilohim. Ilohim farzandlarni boshimizga sog' bo'lsin. Hammani shu yaxshi kunlarga yetkazsin. Ilohim. Nikoh qilsa qilsin.
Zohirdan umrlari uzoq bo'lsin, bolalarni sizlarga ko'rsin. Bundan ham martabalari ulug' bo'lsin. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Qani, marhaba. Assalomu alaykum. Mehmonlar, mashinani olguncha ukalar sizlarga rahmat. Mana shu ukajonim mashinani bugun mana qizim tug'ilgan kuni. Ha, muborak bo'lsin. Mana davrigacha mana shu tug'ilgan kuniga sovg'a bo'ldi. Ana zo'r bo'ldi lekin. Mana shu mashinani bizda to'ylarga chaqaloqlar olib kelishga Iloyim. Haqiqatan ishonchli o'ynagan, hamma o'ynasin. Endi men o'zim ham o'ynayman. Nasib qilsin. Ragillar o'ynatadi deymidimda. Endi haqiqatan ishondim. Muborak bo'lsin. O'zi omardi yigit u. Men birdan urishgandim. Mashinangni yo'qotding, endi ololmaysan deganimda, olaman opa, zo'ridan olaman deb Rossiyaga ketib qoldi. Mana ko'rdingizmi, mana zo'ridan keldi. Endi hozir ikkovimiz endi gap qo'shmaylik, endi gap qo'shamiz. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Marhaba. Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonjonlar. Siz ham ukajon, ishingizni barakasini bersin. Omadingizni bersin. Rahmat. Mana shu qishlog'imizga minnatdor ziyodalar. Iloyim. Zokirjon senga ham boshim muborak bo'lsin. Tog'a sizga ham boshim muborak bo'lsin. Mana bugun eng shirin qizi Rayhonovoyda tug'ilgan kuni. Dadasiga boshim muborak. Hammalaringizga qulluq bo'lsin. Sog' bo'ling. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Ko'plab kulib yuring. Rahmat. Nasib bo'lsa, ukajon telefon qildi kecha. Noyabrga kelib to'y qilaman deyapti kuzga. Nasib bo'lsa to'ylar qilsin, o'sha qilsin. Iloyim. Hamma baxtli bo'lsin, shularni bilan bizlar ham baxtli bo'laylik. Rahmat. Rahmat, muborak bo'lsin. Bir narsani aytib o'tay, biz nomimizdan yolg'on kanallar ko'p ochilganda, Telegram kanal, YouTube kanallar ochilgan. Shularga ishonmanglar, mana orqa oynada QR kod qo'yganmiz, Telegramimiz, original Telegramimizni birinchi kirib kuzatinglar, keyin o'ynaysizlar. Yolg'on kanallarga ishonmanglar, iltimos. Bering, bismillahirrohmanirrohim. Rahmat. Rais bor, keling sizdan bitta gurum qilaylik, akam bo'lasiz, keling. Juda zo'r odamga o'xshaysiz-da. Zo'r bo'lsiz? Bekor aytmabman-da. Qani tilaklaringiz? Rahmat. Bugun juda xursandmiz. Mana shunday ayyom kunlarda kuyovimiz, o'g'limiz, farzandimiz bo'ladi. Nasib qilgan ekan, Alloh yo'l berib, shu yerda o'tirgan hamma birodarlarimizga shunday nasib qilsin. Bir kun erta, bir kun kech deganday, sizni ham ishingizga omad. Rahmat. Ishingizga to'liq ishonda hamma nasib etsa har oy bizni qishloqqa kelib turamiz shunday. Iloyim. Tabriklar olib turamiz. Umringiz uzoq, rizqingiz butun bo'lsin. Farzandlarning huzur halovatini ko'ring. Qishlog'imizdan sizga siz tanigan barcha birodarlarga alangali salomni yetkazing. Rahmat. Akam bo'lasiz, rahmat. Biz bugun Shahrisabzga bitta mashin berib keldik o'zi. Ishlayapti. Shahrisabzga bitta mashin berdik. Ertalab Cobalt avtomobilni berdik. Keyin Yakkabog'ga keldik. Ular har kuni mana kelib niyat qilganlar hammasini uyga mashinalar bo'lsa iloyim. Bundan zo'r mashinalarni olib beraylik. Muborak bo'lsin yana bir bor. Endi muzikani qo'yib bitta o'ynab berasizlar, keyin ketamiz. Bu Perişan halime var mı ikbalım? Yüzleri ayıp, lebleri balım. Perişan halime var mı ikbalım? Yüzleri ayıp, lebleri balım. Yar bulup beni, yar bulup beni, yar bulup beni. Bir bari halime. Sorasay sorap koy her camingden. Sorasay sorap koy her camingden. Kollarından tutsam kaçın diysene, görünmey kalsam kanı diysene. Kollarından tutsam kaçın diysene. Bismillahirrohmanirrohim. Mana
dadamga boya she'rni takrorlaymiz. Tog'amga Alloh taolo o'g'illardan so'rab bergan. Shuning uchun aytadilar. O'z ona yurtingda unganing afzal. O'g'il va qizingdan tinganing afzal. Birovning minnatli otin minguncha beminnat itingni minganing afzal. Bo'lsa kichikda minib bo'ladimi? So'zim aytay har kimsa o'zi uchun javobgar. Qilgan amal yo aytgan so'zi uchun javobgar. Farzand emas aybdor ota-ona ayb uchun, ammo o'stirgan o'g'il qizi uchun javobgar. Tog'am o'g'illarni tarbiyaladi, halol mehnat bilan, shopirlik bilan mana shunday mehnat orqasidan non yegan o'g'illar, katta o'g'illar mana yetkazyapti. Vatanimiz tinch bo'lsin. Yeyolmaysan tinch noning, bir chaqa dunyo shoning, qochasan saqlab joning, yurtda tinchlik bo'lmasa. Yo'q qalblarda halovat, qayga borma haqorat, yo'qolgandir diyonat, yurtda tinchlik bo'lmasa. Bir-birini sotar kim? Ortdan yoki otar kim? Hassiz gunoh botar kim? Yurtda tinchlik bo'lmasa, uxlaysan qo'lda qurol, qo'rqasan ketmay o'g'il, aralash harom halol, yurtda tinchlik bo'lmasa. Yurtim tinch alhamdulillah, boshqarsin odil podshoh. Ona O'zbekistonim, sen bilan doim Alloh. Amin. Alloh yurtimizda tinchlik bo'lsin. Allohu akbar bo'lsin. Bo'lama.